tinchlik bebaho ne'mat mamlakatimizda hukm surayotgan bugungidek dorlamon kunlarga necha necha vatanparvar jasur er yigitlarning sharofati matonati bilan erishilgan 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan bugun oramizda umrguzorolik qilayotgan urush faxriylariga alohida ehtiroam ko'rsatilmoqda norin <laughs> tumanining katta o'lmas mahallasida yashovch turdiboy ota mamatov bir <laughs> ming to'qqiz yuz qirq uchinchi yilda o'n sakkiz yoshli navqiron paytida ikkinchi jahon urushiga ketdi janglarning birida turdiboy ota bo'ynidan oyog'idan <laughs> yaralandi gospitalda davolangach yana safdoshlari qatoriga qaytib jang qildi sheriklarim o'q tiydimi boshqa bo'ldimi yo'qolib qoldi bitta o'zim qolibman o'sha da urush hech kimni boshiga tushmasin xalqni qiynadi besh yil urushib продукты ham yo'q manunaqa ustuvosh ham yo'q xalqni qiynadi har gal urush xotiralarini so'zlar ekan otaxon bugungi dorilomon kunlarga yetganiga shukur qiladi uyiga tez tez kelib turadigan yoshlarni vatanni sevishga unga munosib farzand bo'lishga undaydi bayram arafasida mahalla hayriya jamoat fondi vakillari otaxonni yo'qlab kelishdi sharaf lentalarini taqib uzoq suhbat qurishdi ju katta rahmat kam bo'lmasin ishi yaxshi bo'lsin hammasi tinch bo'lsin salomat bo'lsin hech xafachilik qo'lmasin turdiboy ota mamatov yuz yoshga yaqinlashib qolsada oilada boshqoh besh nafar farzandi nabiravu chevaralarga odamlarga yaxshilik qilishni kanda qilmaslikni uqtirib duoga qo'l ochadi